Assalomu alaykum barchaga. Bugungi videomiz orqali biz sizlarga Gipki Kamenni ko'rsatib bermoqchimiz. Ko'rib turgan mahsulotingiz Gipki Kamen. Egiluvchan tosh ham deb ataladi. Bu juda ham mustahkam, chidamli narsa. Bemalol buni sudan suvda yuvsa ham bo'ladi. Suvga ham, olovga ham chidaydi. Buni juda ham ko'p turlari bor. Har xil ranglari tanlashingiz mumkin bemalol. Kimda kim bu hunarni o'rganmoqchi bo'lsa yoki qiziqsa yoki bu mahsulotimizdan buyurtma bermoqchi bo'lsa, ekraningizdagi raqamlarga telefon qilishingiz mumkin. Bizning manzilimiz Andijon viloyati Paxtaobod tumanida. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang.